Yine hörmətli eldaşlar, şu dükana gəlib xərid etsənizə heç qachon pişmon yeməzsiniz. Hurmatli obunachilar, assalomu alaykum, yaxshimisizlar, harmanglar. Bizada aksiya bo'ladi. Artel bilan g'olib bo'ling. Respublikadan bo'lgan aksiyamiz 1-martdan 31 maygacha edi. Shuni g'oliblarni e'lon etishni boshladilar. Bizlarni do'kondan ham ko'pchilik mijozlarimizga shunday tekin va yaxshi, zo'r narsalar chiqqan. Bugun yana, xudo xohlasa, klientlarimizga berishni boshladik. Kuzatib boringlar. Keyingi telefon odamimiz siz bo'lishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, yana birinchi g'olibimiz Gulnar akamizga chiqqan ekan Karamasidan пылесос. Xudo xohlasa, yana Nereye gelip duruyorsunuz ya? Xolboy atamiz geldilar, yoshulilari. Og'a, bizadan nima oladingiz Ming bozordan? Bir холодильник, bir televizor oladi. Shu vaqtdan shunday xursand bo'lib ketmadik. Yine hörmətli eldaşlar, şu dükana gəlib xərid etsənizə heç qachon pişmon yeməzsiniz. Yine qaranglar. Hozir yana bir mukofot bo'ldi. Xudo xohlasa, buni keyindan mashinam bo'ladimi? Xudo Aksiyasi xohlasa. Ham bor ekan. Yaxshi niyat, og'a. Xudo, yaxshi niyat. Xudo xohlasa, ishlaringizga omad sizdan. Rahmat. Shu yerga kelib xarid qilishlaringizni taklif qilaman. Rahmat, yaxshi Juda kunlaringizni yaxshi. ishlating, xayrini ko'ring. Iloyim, shu har doim bizlarga kelgan vaqtimizda shunday so'nib, o'ynab kulish nasib etsin. Yana shundaylar og'amizga yaxshi пылесос dan yana chiqdi omadlari. Keyingi g'olib siz bo'lishingiz mumkin. Videoni o'ttirmang, xudo xohlasa, ko'rasizlar. Yana beryapmiz. Yaxshi kunlar ishlating, og'a, xayrini ko'ringlar. Rahmat. Salomat bo'linglar.